Salom do'stlar, bugun sizlar bilan yana Ibrohim. Bugungi videomizda akkauntimni обзор qilamiz. Videosini ikkinchi qismini olyapmiz. Qani, go! Mana nima mana patinkaga kelib qoldik. Bularni aytgandim. Buni mana buga keldim. Bunaqa narsaga olganman. Va bu esa sariq narsaga berilgan. Bu gildiyadan sotib olganman. Bu ham qizil narsaga sotib olganman. Buni tarvuzdan yasalgan. Bunaqa oltindan yasalgan. Bunaqa qolgani qiziq emas. Ikkinchisi emotsiya. Emotsiyalardan massaga chiqsa beriladigan emotsiya bor. Bu ham kibritingda massaga chiqsa beriladigan bor. Bu craft bor-ku, shularni ko'tarib olganman. Bu tekinga emotsiya bergan. Bu ham missiya bajarib koptok bergan. Shu koptokka sotib olganman. Buni missiya bajarib olganman. Bu massaga chiqsa berilgan. Beriladi, hozir ham beriladi. Ikki marta massaga chiqsa. Buni almazga olganman. 200 necha. Bu jekpotniki, bu hamma bu. Yaxshimi? Yo'q. Bunaqa narsalar kelib ketgan. Bunaqa narsalar. Yo'q. Narsalar yo'q. Bunaqa narsalar ham yo'q. Kerakmaydi. Va bu sumka endi. Bu sumkada bu bor. Tekinga beriladi. Bu bor. Missiyaga javob olganman. Bu hammaga beriladi. Bu hozir ko'rsatib o'taman qayerdan berilganligini. Gildiyadan sotib olganman. Buni anaqa sariq jetonchaga sotib olganman. Anaqa sariq emas. Qushni o'smib turgan sariq narsaga. Bu gitara missiya bajarib olganman. Buni ham missiya bajarib olganman. Hamma olgan bo'lsa kerak. Birovlar olmagan. Buni золотой jekpotnikimidi? Qayerdan olganimni bilmayman. Bu jekpotniki. Buni ham hozir ko'rsatib o'taman. Buni ham buni bilmayman, buni bilmayman. Kilchatlardan bu bor, bu hammada bor. Gintama bor. Bunaqa bo'yoq пропуск niki bor. Bunaqa bor. Ko'rsatmaylik, ey. Bunaqa bor. Bunaqa bor, missiya bajarsa beriladi. Yo'q, tekinga berilgan. Bunaqa bor. Bunaqa bor, bunaqa bor. Buni anaqa yerdan hozir ko'rsatib o'taman qayerdaligini. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar. Bu ham bor, bu. Bu ana золотой jekpotniki, bu ham золотой jekpotniki. Bu yoshga to'lsa berilgan, bu ham, bu ham. Buni qayerdan olganimni bilmayman. Короче, qaysi yoqqa olsam bo'ladi? Endi aytinglar. Bunga qo'yay, bunga qo'yay, bunga qo'yay. Qaysiga qo'ysam ekan? Mayli, bunga qo'yaylik. U massaga chiqsa beriladigan parashyut. Okey. Mana bu ham missiya bajarib olganman. Missiya bajarsa bir narsa bergan. Qanaqa narsa edi? Uni ham ko'rsatib o'taman. Oxirida bor bo'lsa kerak. Bu bo'yoq пропуск niki, bu ham пропуск. Bu Jujutsu Kaisen пропуск, пропуск. Bu anaqa craftdan olganman. Buni qayerdan olganimni bilmayman. Men bilmayman, bu jekpotniki. Nima qayerdan olganimni bilmayman. Bu hammaga beradi bularni. Aniq aytaman. Во, легендарный Wix'a bajarib olganman. Bu hammada bor, bu пропуск niki. U qazadigan bel, bu ham пропуск niki. Алмаз sosa beradigan bu. Bu пропуск niki. Bu anaqa master yerdan berilgan. Bu hammada bor. Bu craftlamaganman buni. Buni anaqa yerdan olganman. Missiya bajarib olganman, missiya. Missiya bajarib olganman xullas. Qayerdan olganimni bilmayman. Bu пропуск niki bo'lsa kerak. Bu ham пропуск niki, пропуск. Ularni bilmayman. To'rtta qo'shiq bor. Bu bor, bu bor, bu bor. Okey. Qaysiga qo'ysam bo'ladi? Xo'p. Endi mashinalarga o'tamiz. Mashinalardan buni rangi, buni sotib olganman. S degan yangilanish kelgan sezon. Shu payt sotib olganman. Hammada bor. Bu Free Fire bir paytda tekinga missiya KBDTingda top ikkilik yo bir top ikkiga yo birga kirsa, shunaqa ana unaqa nima edi, магнитский куб bergan. Shu магнитский куб ni yonida buni ham bergan. O'ynaganlar bo'lsa, bilib olasizlar. Bu mototsikl, bu Ginatama nimada bor, bu bilmayman. Buni yangilanish payti olganman. Bu Jujutsu Kaisen payti olganman. Buni bilmayman qayerdan olganimni. Ko'pchiliklar qayerdan olganimni bilmayman. Bu золотой jackpot niki bo'lsa kerak. Hamda bor, bu Jujutsu Kaisen. Bu ham золотой jackpot niki, bu ham to'rt. Bu missiya bajarsa beradigan. Bu tekinga набор beradi. Shuni orasida buni ham qo'shib bergan. Bu золотой jackpot niki. Bu Suli sezon bor-u, Spike bergan. Bu anaqa kubok, qora kubok bor-u, shu yerdan olganman. Okay. Bu ham qora kubokdan olganman. Bu tekinga berilgan bu AUG tekinga berilgan AUG. AUGni orasida ot ham tekinga berilgan. Ve bulardan ozgina buni bu bor, bu bor, bu bor. Buni qo'yaman. Bu masterga chiqsa beriladi. Yo'q. Mana o'zlaring ko'ra olasizlar. Masterga chiqsa beriladi. Bu ham. Bu Neroniki, bu ikkalasi gildiyadan sotib olganman ikkalasini. Bu qora kubokniki. Okey. Ikkalasi esa jackpotniki. Bu personajlarniki. Bu o'zi jackpotniki bu ham. Buni sotib olganman 5 5 5000ga. Buni ham 5000ga sotib olganman. Buni ham 5000ga sotib olganman. Bu missiya bajarsa berilgan. Yomon zo'r etdi. Hamma shunga qo'yaveradi. Ha. Bu Kibelkinda masterniki. Bu Boretinda masterniki. Bu Boretin, bu Boretin. Orqasi. Buni masterniki, bu nima пропуск niki, bu Prime'niki, bu yangilanish payti bergan. Bu personajniki. Bu hamma bor. Bu. Короче, Ko'rsatib o'tirsam, vaqt ketib qoladi. Vaqtdan unumli foydalanish kerak. Bu Jujutsu Kaisen payti berilgan missiya bajarib olganman buni. Shunaqa narsalar bilan bunaqalar bor. Buni o'zim bilmagan holda olib qo'yganman. 5 ta almazim qolgan, yo 6 ta almazim qolgan. 5 ta almazga shuni bittasini olib qo'yganman bilmasdan. Ey. Mana bunaqa to'p to'p olganman. Mana gildiyaniki, mana xullas. Короче, endi qayerdan boshlaymiz? Endi bu оружия larni ko'rib chiqamiz. Hop. Ketamiz. Bu оружия lar bor, bu masserga chiqsa beriladi. Necha? 4 martami, 6 martami? Ha, 6 martami? Xullas, bor bomba. Короче, o'zinglar ko'rib ketasizlar, man asta ko'rsataman. Ko'rib oldinglar degan ekan. Ha, ko'rib olmagan bo'lsanglar, shu joyini boshqatdan qo'yib, to'xtatib to'xtatib ko'rishingiz mumkin. Endi yana qayerga I'm the leader of the pack. Yana qayerga qilamiz? Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Ikkita chiqqanman. Kecha bu reytingga emas. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Aytgancha, obuna va layk bosish esdan chiqmasin. Iltimos, obuna va layk bosing.